Endi men bir narsa hayron qoldim. E'tibor bersanglar, hozirgi kunda yoshlarimiz o'rtasida zamon teskari bo'lib qopti. Sevgi muhabbat teskari bo'lib qopti. Ilgari masalan biron bir yigit biron bir qizni ko'rib yoqtirib qolsa, borib gap otardi yoki telefon raqam top qo'ng'iroq qilardi. Hozir qizlar gap otadigan bo'lib ketdi yigitlarga. Yo'q, to'g'rimi? Kim aytdi? To'g'ri, boshdan o'tganlar to'g'ri deyapti mana. Qiz bola aytdi to'g'ri deb. Man aytdimas, boy boyatdan beri ko'zni o'ynab turibdi. Gapiz bormi deyman-a? To'g'ri, masalan, yigit bola shu turgan bo'lsa, qiz shunda yoniga kelyapti-da, chaqirish qarang. Ey, mujik. Ey. Ey. Ey, yaxshi yigit, siz bilan tanishsak bo'ladimi? Ha? Siz yigitdan buna qarab, beting qursin sani, deb ketib boring. Shunaqa bo'lib ketdi hozir. Kim ba'zi bir qizlar telefon raqamini olib, telefon qilyapti. Alo, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Anaqa bilasizmi, men sizni bir ikki marta ko'chada ko'rdim. Shu kunga siz bilan ertaga uchrashuvga chiqmoqchi edim, chiqasizmi? Siz yigitim. Ilgari qiz olamasa qiz, hozir bolalar olamasalar degan bo'lib qolgan. Yo'q, men chiqolmayman. Chiqasiz, chiqolmayman, chiqasiz, chiqolmayman, chiqasiz, chiqolmayman, chiqasan. Erkakmisan, chiqasan. Olamasa qilasan. Tamam, chiqasan deb qo'yib qo'yibdi. Yaqinda o'zim shunaqa bo'lib qoldi. Bekatda, ostanovkada avtobus poylab turuvdim. Endi bekatni ichida emas, tashqarisida turuvdim. Ichkarisiga chiqmayman-da men, bo'yim 2 metrki mani. Tashqarisida turuvdim. Bir yonimga bir qiz kelib, "Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Anaqa men siz bilan tanishmoqchi edim, tanishsak bo'ladimi siz bilan?" deydi. Aytdim, "Xo'p, tanishtiring o'zingizni. Ismingiz nima?" desam, "Mani ismim Husna Obod." Nima Obod? Husna Obod. Sizniki kichidir mandan so'radi. Mana men dovdiragandanmi, hayajondanmi? Sizniki Husna Obod bo'lsa, maniki Yunus Obod deb qo'yaman-da. Voy zo'ri. Maniki Husna Obod, sizniki Yunus Obod. Familiyangiz nima dedi? Men aytdim, ismim Yunus Obod, familiyam Unmirsanov dedim. Menimcha ochisvoyiz Petushok emasmi deydi.